Bugun onam tushlarimga kiribdi-da. Oppoq libosda shunaqa xursand o'ynayapti. Yoniga borib, "Onajon, nimaga siz xursandsiz? Nimaga meni tashlab ketdingiz? Nimadan xursandsiz, ayo?" desam, "Bolam, men seni hech qachon tashlab ketmayman, tashlab ketmayman hamon, bolam. Yomg'ir yog'ar, yog'ar. Bugun to'yingda, to'yingga o'ngga tushyapman, to'yingda, bolam", deydi. Qabrlarning To'ylarimni ko'rmasdan armon bilan o'tib ketgan onam a. onam bor. U dunyoda ham faqat meni o'ylaysizmi, ona? Hech bo'lmasa u dunyoda tinch yoping, meni o'ylamasdan, ayajon. Qarang, sochlarimga ham oq tushdi, aya. 40 kun deganda sochlarimga oq tushdi, ayajon. Tez orada yoningizga boraman men ham, onajonim.